Assalomu alaykum. Novoy tadbirkorlar uchun non chekish apparatini tavsiya etamiz. Non pishiruvchi texnologiya. 40 daqiqada 800 dan 1800 tagacha non cheka oladi. 30 dan ortiq qoliplarga ega. 100 gramdan 7 kilogramgacha turli o'lchamdagi nonlarni tayyorlay oladi. Texnika qulayliklari. Past kuchlanishli elektr energiyasida ham ishlay oladi. 2 yillik kafolat mavjud bo'lib, 176 dan ortiq mamlakatlarga yetkazish va o'rnatib berish xizmatlari amalga oshiriladi. Ushbu texnika bo'yicha to'liqroq ma'lumotga ega bo'lmoqchi bo'lsangiz, quyidagi raqamlarga aloqaga chiqing va texnika bo'yicha batafsil ma'lumotga ega bo'ling. Assalomu alaykum, mana qadrdonlarim, yaxshimisizlar? Charchamayapsizlarmi? Doim ichcham bizni ko'rayotgan ko'zlaringiz charchamasin. Qadrdonlarim, bu hali ozgina bo'lsa ham, qisqacha bo'lsa ham video albatta sizlarga bu foydali bo'lsin degan maqsadda hozirgi kunda ko'p kishi qanaqa yaxshi bo'lyapti degan savol juda ko'p tushyapti. Shuning uchun men sizlarga aytib o'tmoqchiman. Hozirgi kunda qadrdonlarim Uno juda ham zo'r Uno. Sababi mana 280 grammli non. Qaranglar, qanaqa mazza. Mana endi buni albatta chiqqan nonni ham o'zingizlar ko'rib, baholasa guvoh bo'lasizlar, yurtdoshlar. Bu podyomga qarang, katta-katta zo'rlar, katta-katta keladi, qaranglar, katta. Zo'rlarning katta kelishi zo'r, eng qizig'i. Qarang, do'stlar, 280 grammli yasalayotgan nonlar. Endi bundan mana qaranglar, qanaqa. Har qancha katta yoysangiz ham, non podyom berib, o'ta zo'r chiqaveradi, do'stlar. Bunu açıkken onu ya uzunca korup bu oku böyle sıra da kalır sıra hani katta katta yok siz böyle orada şimdi bunu ne çıkır sota bağlı değişiyiz ama mümkün 280 gram yine o 3000 dan sol ses talamoşu oldu kıl oldu koşu da talamoşu oldu sabahı no kurunuşu katta katta bir de çürü öyle çıkardı yurttaşların onun kurunuşu şunun için yem olan unonni osaylar. Mana itket kesgan qara o'linglar. Tashaganmi, yetinganmi, tinmaganmi? Chunki tinmagan bo'lsa sizni qiynab qo'yishi mumkin. Shuning uchun imkon qadar bir oy, ikki oy tingan bo'lsa yana yaxshi, do'stlarim. Bundan chiqqan nonni ham o'zingizlar ko'rib baholasa bu o'q bo'lasiz yurtdoshlar. Gaz yopilishining holatini ham ko'rsatib qo'yaman. Havosi sal baland bo'ladi bunga. Havosini jiddiy emas holatida baland qo'ysangiz gaz chaqib oladi. Havosini o'zi balandroq bo'lsa, mana mayda grammi pastligi uchun podyomni zo'r berib oladi. Undan keyin rangini gazı yine de milimletip rang bir orası halkınca. Ben yapılırken halatından bir kurs edeyim. İçindeki yapılırken nonunu. Burada üç kotor yaptım. Tüzgeninizde padyom uzun boşluyordu. Zor çıkışı. Adal battı pişip çıkan nakini. Bu 280 gram nonni o'zingizlar ko'rasizlar baholasiz. Buni endi o'zi qanaqaligini o'zingizlar o'zi ko'rsatib o'taman baholasizlar. Yurtdoshlarim, mana hozir nonni yopishtirib bo'lindi. Inshaalloh baholasiz hozir buni nonni ham chiqqanini o'zingizlar ko'rib, baholasiz o'zingiz guvoh bo'lasizlar. Ha, qadrdonlarim, mana u non. Yurtdoshlar, u non. Kamerani o'g'irib olay edi. Yurtdoshlar. Endi mana qilib mana bostirib qo'yasizlar. Bu EK plus solingan bunga. Yo'g'i bor, EK plus bor va albatta suzmaniga o'zimiz maxsus suxoydan tayyorlab o'tilgan. Mana mana shu holatda zo'r tinish kerak bo'ladi. Mana EK plus olgandan keyin o'ta zo'r, katta-katta deb ketadi zo'rlar. Katta-katta deb ketgandan keyin yasasangiz, o'shanda uvisini yo'qotmay holati turaveradi. Ba'zi bir boshqa xamirlarimiz ishib katta bo'lganda bossangiz pisillab havosi chiqib ketadi. Lekin buniki naqa chiqmaydi. Sababi EK plus borligi uchun. Xo'p, yurtdoshlarim, shuning uchun bemalol shu EK plus suxoy malako
Sizlarga ham kerak bo'ladigan bo'lsa, albatta, bu mendan sizlarga yordam xohlasa, inshaalloh, xohlasa, ekran ostidagi raqamlarimizga bemalol telefon qilishingiz mumkin. Bu narsani zakaz berilgandan keyin Suxoy bilan Ekopolis albatta 2 kun, 3 kunda tayyor bo'ladi. Ekran ostidagi raqamlarimizda Telegram, WhatsApp, Imo saytlarimiz bor. Shularga promo telefon qilsangiz ham bo'ladi va qolaversa shularga Telegram, WhatsApp orqali ham yozsangiz, jo'natib bera olamiz. Qirg'iziston, Tojikiston, Rossiya va qolaversa boshqa voha vodiylarga ham jo'natib beramiz. Yurtdoshlarim, hozir endi nonni yopishtirib bo'ldim. Albatta non to'lib podyom berayotgan jarayonni ham ko'rsataman. Albatta pishib chiqqandan keyin 280 grammli nonning sifati qanaqa bo'lishi kerak. O'shani ham o'zingizlar ko'rib, xudo xolasa o'zingiz xulosa qilib, fikringizni kommentariyada yozib qoldirasizlar. Albatta kommentariyada energiya yaxshilik sari kanalimizni silkasini qoldiraman yurtdoshlarim. Shuni o'tib obuna bo'linglar. Sizlardan iltimos, shu kanalim xuddi sizlarning singari o'ta qadrli kanal. Shuning uchun o'shanga o'tsanglar, bunga qo'ymagan yangi novochilik sirlarini u videolarimga ham, u kanalimga ham qo'yib o'tganman. Hozir esa xohlasa o'zi chiqib, nonni pishi jarayonini kuzatib o'tamiz. Xo'p, mana yurtdoshlarim, mana hozir pishayotgan jarayon. Mana ichkariroqdan ko'rsatay sizlarga. Mana manaqa bir xil podyom beradi, ko'ryapsizlarmi? U naqa ba'zi bir ishib bo'lgan tuya podyomlarni non yasalishidan bo'ladi yurtdoshlarim. Ano, uni adam turibdi. Uni. Bu yasalishdan, go'shtni bir tomonga qilib qo'yishingiz ham bo'ladi. Yurtdoshlar, bundoq qilib og'zidan yopilsa nonni, podyomini ko'ryapsizlarmi? Rangi ham, podyomi ham juda bir xilda va sifatli chiqadi yurtdoshlar. Mana buni hammasi pishgandan keyin sizlarga ko'rsatib o'tamiz. Mana gazni boshqa holatda pishiriladi mana. Havosi baland bo'ladi, lekin tandiri orqasi qizib ketmagan. O'ta me'yorida. Hozir orqasini ham albatta sifatini ham sizlarga ko'rsatib o'taman. Xo'p, yurtdoshlarim, mana sizlarga rangi va nonning sifati. Mana qadrdonlarim, mana pishirilgan gazli holati, mana holat. Bu rang o'zi ko'rasizlar, yiltirayotibdi, yo'qstab deb hali har xil xayolga borish mumkin odamni. Lekin mana hozir uzilgandan keyin o'zingizlar guvoh bo'lasizlar, mana suxoy haqiqiysi, mana qanaqa bo'ladi. Üzüm ülkesi çok da gelen ha. Bana orkası bir tostla. Ben size birinci orkasını göstereyim. Bana orkası şuna halatta buluş gerek. Şimdi oldu bana. Bana kadar dolları. Bana bir tostla. Yiltireş. İki 80 gramlı nonga arzıydı mı bana kalıydı? Bana yurttaşlarım, non. Benim olur kimge bana kadar su koy. Yolmasa şu gramda şuna kadar non çıkartışı organ bakışı. Bu seyirle benim olur online tarzından örgütü uğramız. İyip borup örgütü bağım kil uğramız yurttaşlar. Bana üzülü etken nonla, pişe etken nonla. Kadar dolarım, daha halası. Kimga qayerga borib o'rgatish kerak bo'lsa va kimga Suxoy Malako va Ekoplus kerak bo'ladigan bo'lsa, ekran ostidagi raqamlarimizga murojaat qilishingiz mumkin. Va qolaversa, kommentariyadagi silkani bosib, yaxshilik sari kanalimizga obuna bo'lish ham unutmanglar. O'tsanglar, men juda ham xursand bo'laman, to'g'risi. Chunki sizlarning singari qadrli kanal. Do'stlar, mana bunday nonlar. 280 gram. Nakadan boz buyuruyla eşit makamayı. Canıyla sağ olsun. Hızım arkadaşlar.